ömrünün oxirgi vaqtlarini ibodatda, zikirda, masjidda yotib olib ibodat qilish juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday paytda ham shunchaki bir tavsiya qator aytyapmiz xolos. Yosh katta insonlar kimlardir betob bo'lishi mumkin, kimlardir sog'lig'i ko'tarmasligi mumkin. Shunchaki bu targ'ib bobidan aytyapmizki, yosh katta bo'lgan paytda qari insonlar televizor ko'rib, konsert ko'rib, shunaqa narsalar bilan agar muttolab qoladigan bo'lsa, bu yaxshilikni belgisi emas. Ayniqsa yoshi ulg'ayib qolgan paytda buni gunohga kattaroq yoziladi. Yoshi katta insonlar ibodatda o'rnak bo'lishi kerak, yoshlarga xususan. Ilgargi otaxonlarimizga qilinganda nuroniy oqsoqol toat ibodatda o'rnak bo'ladigan, duo qilsa ham ma'nili duo qiladigan insonlar ko'p bo'lgan. O'shanday insonlarni yana Alloh subhanahu va taolo qaytargan bo'lsin, ko'plab chiqqan bo'lsin. Uni ko'rinishlaridan biri toat ibodatda mana bunday Ramazon kechalarida toat ibodatda o'rnak bo'lish bilan bo'ladi. Va xususan mana 40-50 yoshdagi insonlar ham xuddi shu hash pashtaguchasizlar ham xuddi mana shu yoshga kirib qolasizlar. Yoshlarga o'rnak bo'lish uchun mana bu fitna zamonlardan oson chiqib ketishni yagona yo'llaridan biri ibodat. Ibodat qancha ko'p bo'ladi, shunda fitnalar ozayadi. Zotan fitnalar ko'paygan paytdagi ibodat payg'ambarimizni oldiga hijrat qilib borishni savobiga teng. Yana bir hadislarida 70 ta sahobani ibodatiga teng bo'ladi. Sahobalar so'rashadi, "Ya Rasululloh, bizdan 70 tami?" deganda payg'ambarimiz, "Ha, sizlardan 70 ta" deb ishora qiladi. Qo'llarini ko'rsatib, "Sizlardan 70 ta savobiga teng bo'ladi" deb aytganlar. Fitna zamonida ibodatga mahkam bo'lish.